putin va erdog'an kelishuvi qanchaga yetadi tafsilotlar bilan mehribon donald trampning aytishicha sobiq prezident George bushning 2000 yillarda yaqin sharqda urush boshlagani amerika uchun tarixidagi eng katta xato bo'lgan salkam 7 trillion dollarga tushgan urush million odamning yostig'ini quritdi dedi tramp shunga qaramay qo'shma shtatlar suriyadan qo'shinlarini olib chiqishni xayoliga ham keltirgani yo'q mudofaa vazirligi vakili islomiy davlat jangari to'dasini yengishimiz kerak deydi suriyada harbiy harakatlar olib borayotgan rossiya va turkiya esa suriyaning idlib viloyatida hukumat kuchlari va isyonchilar o'rtasida bufer zonasini yaratishga kelishib oldi idlib prezident bashar asad hokimiyatiga qarshi kurashayotgan isyonchilarning eng so'nggi qal'asidir asadga rossiya isyonchilarga esa turkiya yordam bermoqda so'nggi yillarda hukumat kuchlarining qo'li baland kelib asad katta hududlarni o'z nazoratiga qaytardi bmtning suriya bo'yicha maxsus vakili stefan de mistyura prezidentlar putin va erdog'an kelishuvini olqishladi mana shu bitimdan so'ng zudlik bilan siyosiy jarayonga o'tishimiz kerak dedi u rossiyaning bmtdagi elchisi bunga shunday munosabat bildirdi demastura janoblari xavfsizlik kengashidan imzolangan bitim kafolatchilariga bosim qo'yishda foydalanmagani ma'qul chunki kengashdagi boshqa hech bir davlat siyosiy jarayon uchun rossiya va turkiyachalik ter to'kkani yo'q shunga bmtning bosh bo'lgani emas yaxshisi yordam bergani ma'qul dedi vasiliy nibenza aqshning suriya bo'yicha maxsus elchisiga ko'ra rossiya suriyada tinchlik bo'lishidan manfaatdor emas agar shunday bo'lganida edi rossiya eron va uning qurollangan to'dalaridan suriyani tark etishni so'ragan bo'lardi aks holda kattaroq mojaroga yuz tutishimiz mumkin va bunga rossiya javobgar bo'ladi dedi jeymes jeffri bufer zonasini yaratish haqidagi bitimning qancha davom etishi hozircha noma'lum bu vaqtinchalik chorami yoki qorong'u tunnel oxirida ko'rinayotgan ilk kichik shulami deb so'radi bmt bosh kotibining gumanitar masalalar bo'yicha o'rinbosari mark lokok suriya shimoli sharqidagi manbich hududida aqshning ikki ming qo'shini bor pentagon rasmiylariga ko'ra ularning oldida uchta maqsad qo'yilgan islomiy davlatni yo'q qilish mahalliy askarlarni tayyorgarlikdan o'tkazish jeneva jarayoniga imkon berish mojoro ishtirokchilari o'n to'rtinchi sentyabr kuni jenevada uchrashgan biroq uchrashuv tafsilotlari hozircha ma'lum emas deydi aqsh armiyasi polkovnigi shon rayan bu o'rtada suriya mojarosida yangi burilish ro'y bergan bu voqea jarayonga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin suriya havo mudofaasi kuchlari isroil samolyotlarini urib tushiraman deb ittifoqchi rossiyaning samolyotini nishonga olgan o'n besh harbiy halok bo'ldi prezident vladimir putin bo'lgan voqeani tosadov deb atadi biroq rossiya mudofaa vaziri sergey shoygu isroil vaziri evindor lebermen bilan muloqot chog'ida aybni isroilga qo'ydi unga ko'ra isroil samolyotlari rossiyaning razvedkachi samolyoti pozitsiyasiga o'tib uni nishonga olgan isroil samolyotlari shu payt suriyada harbiy ninshootlarga hujum qilib livanda hizbulloh jangchilariga qurol yetkazilishiga to'sqinlik qilmoqchi bo'lgani aytiladi isroil aviatsiyasi rahbari payshanba kuni moskvada rasmiylar bilan uchrashib ularga bo'lgan voqea bo'yicha hisobot bergan